Urgut tumanida viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3-sektor rahbari Rahmat Mamatov aholi bilan sayyor qabul o'tkazdi. Xo'sh, aholi bu qabuldan qanchalik qoniqyapti? Murojaatlari qay darajada ijobiy yechim topmoqda? Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Rahmat Mamatov fuqarolarning turli masalalardagi murojaatlarini o'rganar ekan, bu orqali odamlarni qiynayotgan muammolarga yechim topiladi. Shuningdek, kelgusida ana shunday holatlarni oldini olishga ham erishamiz, deya alohida ta'kidlab o'tdi. Yilimizni nomlanishi ham inson qadri uchun. Shuning uchun ham har bitta rahbar har bitta fuqaroni oldiga borib, uni qabul qilib, uni muammolar nimadan iborat ekan, nima muammolar qiynayapti, shuni yechish bo'yicha o'zlaringiz xabarlaring bor, har bir taraflar kelib, o'sha fuqarolar bilan uchrashuvlar tashkil qilib, ya'ni qabullar o'tkazyapti. Urgut tumani Xo'jaguzar mahallasida yashovchi Hamroqul Shodiyev birinchi guruh nogironi bo'lgan otasiga aravacha so'rab murojaat qildi. Birlik mahallasidan kelgan Muhammad esa ishga joylashish istagi borligini bildirdi. Ularning murojaatlari joyida qanoatlantirib, ijobiy yechim topildi. Bahora Muxtorova tumanning Do'stlik mahallasida istiqomat qiladi. U voyaga yetmagan farzandlari Fatima va Zuhraga ishitish moslamasini olib berishda amaliy yordam so'radi. Mavluda Qurbonova esa oilaviy sharoit og'irligi sabab imtiyozli davolanib, sog'ligini tiklash borasidagi murojaati ham joyida hal etilib, tibbiy yo'llanma berildi. Nazorat qilasiz. Chunki yo'llanma berildi degani bo'ldi, davolanib qoldi degani emas. Sayyor qabulda ishtirok etgan Shahnoza Haydarovaning ham murojaati o'rganilib, ijobiy yechim topildi. Uning quvonchi cheksiz, hayajon va hayratini yashira olmay, sevinchini biz bilan o'rtoqlashdi. Mana necha yildan beri bu kunni men orzu qilardim, orzumga yetdim men. Quvonchim cheksiz, mana pasportimni oldim. Panjuketga borib kelishimga muammo bo'laydi ota-onamnikiga. Onam necha yildan beri bu kunlarni orzu qilardilar. Shuningdek, aholining tizimli muammolarini aniqlash, ularning ijobiy natijadorligiga erishishni ta'minlashda murojaatlarni manzili o'rganilib, amaliy yordam berilishi nazoratga olindi. Qabul doirasida temir daftar, ayollar va yoshlar daftarlarida ro'yxatda turgan fuqarolarga subsidiya asosida asbob-uskunalar berildi. 6 nafar yoshlarga ID kartalar topshirilib, 4 nafariga esa ilk marotaba O'zbekiston fuqaroligini tasdiqlovchi hujjatlar tantanali ravishda taqdim etildi.